Avvalambor assalomu alaykum, bizning aziz obunachilarimiz. Bugun biz yana bir mashina bozorga keldik. O'shangidaqa birinchi mashina bozor videomizda unaqa kamchiliklar bo'lmaydi, unaqa xatolar bo'lmaydi. Bo'lmasam biz videoni boshladik. Videoga like bosing va do'stingizga yuborib qo'ying. Albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysangiz, meni videom birinchilardan bo'lib sizga boradi. Qani, videoni boshladik. Birinchi mashinamiz Cobalt mashinasi. Mashinamiz tashqi ko'rinishi. Necha ming yurgan? 47 ming yurgan. Mashinamizning ichki ko'rinishi. Telefon necha ming dedingiz mashina? 9,5. 9,5. Mashinamiz orqa tarafi. Chiqdim ekan. Nomeringiz nechi? To'rtlik. To'rtlik. 630. 630. 22. 22. 98. 98. Rahmat. Sizga baraka bo'layotgan. Yana mashinamiz Malibu mashinamiz. Mashinamiz tashqi ko'rinishi. Orqada ochib qolgan bo'lganda, Ichki taraf. ochib qolgan bo'lganda urib yoqdi. Hozirda ham bo'lgan o'tdi. Orqa taraflari. Mashinamiz orqa taraf. Necha ming yurgan mashinamiz? 178 ming yurgan. Narxi necha ming bo'ldi? 12 ming. 12 ming. Telefon nomeringiz nechi? 93lik 628 62 21. Rahmat. Mana yana bir Cobalt mashinamiz. Necha ming yurgan? 169 ming. 169 ming yurgan. Narxini necha ming dedingiz? 8700. 8700. Instagramga qo'yib beramiz. Kanal endi bu. Mashinamiz orqa taraf. Ichki ko'rinishi. Mana orqa taraflari. Telefon nomeringiz nechi? Nega? Aytib qo'yavering. 93lik. 93lik 161 161 82 20. 82 20. Rahmat. Mana bir yana Cobalt mashinamiz. Mana mashinamizning motor joylari. Mashinamiz necha ming yurgan? 155 yil. 155. Mashinamizning ichki ko'rinishi. Orqa taraf. Necha ming dedingiz? Assalomu alaykum. Mashinangiz necha ming dedingiz? 14 yilda Yil. 150 yurgan. Narxi necha ming? 7300 so'radi. 7300. Mashinamizni orqa taraflari. Mana. Telefon raqami nechi? Telefon raqamingiz? Uchlik. Uchlik. 602. 602. 31 21. 31 20. Rahmat. Mana yana Damas mashinamiz. Mashinamiz tashqi ko'rinishlari. Na ichki ko'rinish. Na orqa taraflari. Moshinamiz necha ming yurgan? 198 ming. 198 ming. Yil nechi? 21. 21. Mashinamizning orqa tarafi. Telefon nomeringiz nechi? 94lik. 94lik. 929. 929. 26 55. 26 55. Qayer mashinasi? Olmaliq. Olmaliq. Rasxodi yo'q, oladi mana. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Mana yana Lacetti mashinamiz. Yil nechi? 8. Metan gaz bor. Metan gazi bor. Ularni ham ol ichini. Mashinamiz ichki ko'rinishlari. Orqa taraflari. Bu mashinamiz orqa ko'rinishi. Qayer mashinasi? Piskentki. Piskentniki. Narxi nechi ming? 4000. Mana. Telefon nomerchi? 93lik. 93lik. 189. 189. 55 44. 55 44. Rahmat. Mana yana Damas mashinamiz. Mashinamiz tashqi ko'rinishlari. Mana ichki tarafi, ichki ko'rinishi, ya'ni orqa taraflari. Mashinamiz orqa ko'rinishi. Qayer mashinasi? Oqqo'rg'on. Oqqo'rg'on? Tekinga olyapsanmi yo pul so'ramagan? Yo'q, tekin. Olaver, tekinga. Hop. Olaver. Necha ming yurgan? 400 ming. 400 ming yurgan. Telefon nomeringiz nechi? 93lik. 93lik. 402. 402. 20 41. 20 41. Rahmat. Mana yana bizni Nexia 2 mashinamiz. Mashinamiz tashqi ko'rinishi. Mana. Orqa tarafi. Mashinamiz qayerda? Mashinasi? Olmaliq. Olmaliqdik. Necha ming yurgan? 56. Ha? 56. 56. 56 ming yurgan. Mana. Telefon nomeringiz nechi? Telefonim yo'q. Telefoni yo'q. Tamam. Bo'pti, rahmat. Mana yana Nexia 2 mashinamiz. Mashinamiz ichki ko'rinishi. Mana ichki ko'rinishlari. Mashinamiz orqa tarafi. 95 ta so'yib beraverasiz. Mashinamiz qayerda mashinasi? Toshkent viloyati. To'ytepa. Necha ming yurgan? 340. 340 ming yurgan. Telefon nomeringiz nechi? 90lik. 90lik. 929. 929. 66. 66. 44. Rahmat. Mana yana Damas mashinamiz. Mashinamiz tashqi ko'rinishi. Esa orqa taraf. Mashinamiz ichki ko'rinishi. Yine ne çekin ama? Qayer mashinasi? Angren. Angren mashinasi. Necha ming yurgan mashinangiz? 110 ming. 110 000. Narxini necha ming dedingiz? 6600 kami bor. 6600 kami bor. Telefon nomeringiz nechi? 33lik. 33lik. 745. 745. 27 27. 27 27. Rahmat. Buni yana Nexia bir mashinamiz. Bu mashinamiz tashqi ko'rinishi. Bu esa ichki ko'rinishi. Mana. Orqa taraflar. O'tirib ola qolay endi, mashinamizniki bo'ldi, deyaveraylik. Mana mashinamiz tashqi ko'rinishi. Orqa tarafi. Mashinamiz qaysi qayerdan? Mashina. Bo'kadan. Ha? Bo'kadan. Bo'kadan. Necha ming yurgan? 340. 340 ming yurgan. Yil nechi? 2005. 2005. Necha ming dedingiz? 3000. 3000. Telefon nomeringiz nechi? Telefon nomeringiz nechi? 94lik. 94lik. 931. 931. 02 40. 02 40. Rahmat. Mana yana Nexia 2 mashinamiz. Mashinamiz motorlari. Mana. Mashinamiz tashqi ko'rinishlari. Mana mashinamiz orqa taraflari. Mashinamiz qayer mashinasi? Ohangaronlik. Necha ming yurgan? 178. Necha ming dedingiz mashinangiz? 5000. 5000. Telefon nomeringiz nechi? Telefon ishlatmayman. Ha? Telefon ishlatmayman. Telefon ishlatmaysiz. Ha, rahmat. Mana yana Damas mashinamiz. Mashinamiz necha ming yurgan? 179 ming yurgan. Mashinamiz ichki ko'rinishi. Mana va mashinamiz orqa taraflari. Mashinamiz qayerda aka? Olmaliqdiki. Mashinamiz narxi necha ming? 508. 508 ming. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 116. 93lik 116. 43 91. 43 91. Rahmat. Mana yana Gentra mashinamiz trendga chiqib ketgan. Mana katta bolalar mashinasi. Mashinamiz tashqi ko'rinishlari. Gentra mashinamiz orqa tarafi. Mashinamiz necha ming yurgan? 22. 22 ming yurgan. Qayer mashinasi? Olmaliq. Mana. Necha ming dedingiz? 14 ming. 11. Ha, 11 ming. Telefon nomeringiz bormi? Telefon nomer? Ayting. Kim qarayapti? Ha? Kim qarayapti? Dadami kim? Akam. Yo'q. Kimga tashlayapsan? Hı? Telefon nomeringizni ayting. Ha, bo'pti. Kim qo'ng'iroq qiladi? San olmaysan. Obunachilar qiladi-da. Kim? Bilmayman. Ye. Obunachilar qiladi. Ha? Obunachilar qiladi-da. Ha, bo'pti. Telefon nomer bermayman. Kerak bo'lsa ana bozorga kelsin. Keladi bozor. Mayli, telefon nomeringizni aytingiz. Rahmat. Mana yana Lada Kalin mashinamiz. Rangi qizil. Mana mashinamiz ichki ko'rinishlar. Necha foiz kraska? Kraskasi yo'q, aka. Kraskasi yo'qmi? Qayer mashinasi? Qorasuv. Qorasuv. Orqa tarafi. Mashinamiz necha ming yurgan? 193 ming yurgan, ha? Telefon nomeringiz? 77lik. 77lik 006 006 76 26. 76 26. Rahmat. Mana yana Nexia 2 mashinamiz. Mana mashinamiz ko'rinishi. Mana. Mashinamiz orqa taraflari. Mana Nexia 2 mashinamiz. Necha ming yurgan? 2015 6200 deyapman. Benzinda 72 ming yurgan yangi mashina. Yangi mashina. Svarka, parka tekkan. Qayer mashinasi? Konzot Evalidiki. Ohangaron Konzot Evali. Ha. Yangi mashina. Telefon nomeringiz-chi? Telefon nomerim 95 95lik 008 008 72 03. 72 03. Rahmat. Kelishamiz. Yangi, hech kraska praskasi yo'q. Gaz qo'yilmagan. Gaz qo'yilgan. 72 ming yurgan. Reklamaga qo'yaveramiz. Sotsak sizga foiz. Obunachilarga necha ming tushib berasiz? Obunachilarga tushib beraman azozdan kelishdi. Ularni ham xizmati bor. Radnoy hamma yo'q. Yangi og'am. 72 ming yurgan hozir. Gaz qo'yilmagan, benzin. Rahmat. Va obunachilarimiz, bugungi videomiz shundan iborat bo'ladi. Hammaga xayr, sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.